O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sardor Rahimxon, xonandalar Asilbek Nigmatov, Firuza Jumaniyozova hamda Tohir Usmonovlarning litsenziyalari 31 may kunidan e'tiboran bekor qilindi. Bu haqda milliy estrada san'atining yoshlar ma'naviy, axloqiy tarbiyasidagi o'rni va san'atkor odobi mavzuidagi yig'ilishda O'zbekkonsert davlat muassasasi direktori Odiljon Abduqahhorov topshiriq berdi. 31 may O'zbekkonsert davlat muassasasi tomonidan tashkil etilgan yig'ilishga taklif etilgan 85 nafar san'atkordan yuqorida nomlar qayd etilgan xonandalar kelmagan. Shu bois ularning litsenziyasini bekor qilish bo'yicha qaror qabul qilindi. Yig'ilishda san'atkorlarning odobi, ma'naviyati, ular tomonidan taqdim etilayotgan qo'shiqlar va kliplar, to'y va marosimlardagi xizmat narxlari muhokama qilindi. Eslatib o'tamiz, bundan bir necha kun avval Marokand guruhining ham litsenziyasi tugatilgan edi.